Xabaringiz bor, joriy yilda Toshkent viloyatining har bir tumani va shahrida, avvalambor olis va tabiiy iqlim sharoiti og'ir hududlarda, uchtadan qishloq mahallada aholining yashash sharoitlarini tubdan yaxshilash, turmush tarzi va darajasida sezilarli ijobiy o'zgarishlarni ta'minlashga mazkur hududlar qiyofasini zamonaviylashtirish ishlari olib borilmoqda. Angren shahrining tog'oldi qishlog'i bo'lgan Jigariston mahallasida tom ma'noda o'zgarishlarga yuz tutmoqda. Bugun mazkur mahalla fuqarolar yig'inida quruvchi, muhandis, yo'lsoz, ishchi xizmatchilar tomonidan keng ko'lamli bunyodkorlik obodonlashtirish ishlari olib borilmoqda. Yozda chang yog'ingarchilikda loydan aziyat chekayotgan aholiga qulay bo'lishi uchun barcha ko'chalar tekislanib, to'liq shag'al yotqizilmoqda. Shuningdek, ariq zovurlarda tozalash, chiqindilarni olib chiqish, irrigatsiya, ichimlik suvi tarmog'idagi nosozliklarni sozlash ishlari ham davom ettirilyapti. Har bir hududdagi yoritish chiroqlari, tayanch ustunlari yangisiga almashtirilmoqda. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, Jigariston mahalla fuqarolar yig'inining geografik reja xaritasi loyihasi tayyorlangan. Unda sobiq madaniyat saroy binosining qayta ta'mirlanishi, sport maydoni qurilishi, mahalla guzari, xiyobon va o'yingohlar barpo etilishi ko'zda tutilgan. Angren shahridagi Jigariston mahallamiz og'ir toifadagi hamda tog'li hududga kiruvchi qishlog'imiz. Yo'llarimiz azaldan qarovsiz qolib ketgan. Umuman ko'chalar loy holatda bo'lganligi uchun buni hozir biz 6,5 kilometrini shag'allashtirish rejalashtirganmiz. 4 kilometrdan oshiq yildi to'liq shag'allashtirib bo'ldik. Hali ishlarimiz davom etyapti. Shu davlat dasturlari doirasida 17-chi bog'chamiz to'liq qaytadan rekonstruksiya qilib, yangi qurib bitkazilib, hozirgi kunda ishga tushirish arafasidamiz. Jigaristonliklarni quvontirgan yana bir voqea, qishloqda zamonaviy barcha qulayliklarga ega yangi davlat maktabgacha ta'lim tashkilotining foydalanishga topshirilishi bo'ldi. 17 sonli maktabgacha ta'lim tashkilotimiz bugungi kunda o'z faoliyatini boshlagan bo'lsa, yagona darcha orqali navbatda turgan barcha bolachalarni o'z bag'riga qamrab oladi. Davlat talablari asosida sog'lom ovqatlantirish talablariga mos holda barcha sharoitlar yaratildi. Hozirgi kunda bitta kichik yoshdagi, o'rta, katta va tayyorlov guruhlarimiz bor. Hozirgi kunda davlatimiz tomonidan mablag'lar ajratilyapti didaktik mashg'ulotlarga, inventarlarga, hattoki cholg'u asboblarimizga ham alohida urg'u berilmoqda. Shu bilan bir qatorda odamlar turmushi, ayniqsa ayollar bandligi bilan bog'liq masalalarga ham e'tibor qaratilgan. Xotin-qizlarni kasb-hunarga o'rgatish, tadbirkorlikka jalb etish orqali bandligini ta'minlash maqsadida o'quv amaliy mashg'ulotlar tashkil qilingan. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, dastur doirasida Toshkent viloyatida amalga oshirilayotgan ishlar avvalo xalqimiz ruhiyatini ko'tarishga, insonlarning roziligi yo'lida xizmat qilayotganligi bilan ahamiyatli bo'lmoqda.